Mijozlarimizga sovg'alarni tarqatishni boshlaymiz. Sharti dim oddiy. Darital supermarketda obuna bo'lgan bo'lishlari kerak. Ketdik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bizlar obuna bo'lamiz. Ko'rib berarkan. Aka, chiqsa. Yaxshida. Bor ekan bizlar obunalari deb. Siz sovg'angizni topshiramiz. Shuning ichidan xolan narsangizni oling. Shokoladimizni o'tib bordilar. Tabriklaymiz. Darital supermarketda obuna bo'lamiz. Ko'rsating. Hamma obuna bo'lgan ekan o'zi. Подписка bor ekan, siz tabriklaymiz, g'olib bo'ldingiz. Shuning ichidan karamel xolan bir narsangizni oling. Konfetadan g'olib bo'ldingiz, tabriklaymiz. Sog' bo'ling. Yo'q. Yo'q, bo'lmagan. Ava. Ko'rsating qani. Подписка bor ekan o'zi, hamma подписка shuda ekan. Karamel xolan bir narsangizni oling shuda. Tabriklaymiz, siz chashka o'tib qoldi. Ochilgani qo'shilay chashka. Rahmat. Instagramda. Yo'q. Yo'q, ang? Yo'q. Bo'lib qolsangiz savollari deysiz. Bo'lmasa, qani ko'ralgan? Tekshirib ko'ramiz. Obuna bo'lgan ekanlar, karamel shuning ichidan bir narsa saylab olamiz. Tabriklaymiz, siz sport bottle g'olibi bo'ldingiz. Так, storieslar ham chiqib turibdi, подписка bor ekanlar. Demak, shuning ichidan karamel bir narsa oling. Tabriklaymiz, shokolad g'olib bo'ldingiz. Sog' bo'ling. Ko'rsating qani? Obuna bo'lgan ekanlar, tabriklaymiz. Demak, eng zo'r sovg'alardan birisini egasi bo'ldilar. Darital kuydirgan paxta yog'lari, tabriklaymiz. Qani ko'rib berar ekan? Obuna bo'lgan ekanlar, ana ish sovg'asiniki, oxirgisi как раз bu такой складной joy namoz. Tabriklaymiz. Bizani obuna bo'lib kuzatishni unutmanglar. Ham qiziqarli, ham foydali kontentlarni ko'rasizlar, ham sovg'alarga ega bo'lasizlar.